Oningni ko'rganmisan, Charas? Onam rasmiyam yo'q. Kabani hidi nimani hidiga o'xshaydi, Charas? Onani hidiga. Nimani hidiga? Onani hidiga. Charas, orzuying nima? Meni orzuyimmi? Meni orzum Umraga borish. Eng esingda qolgan narsa nima Umrada? Ka'bani o'xshaganim, Ka'bani hidlari. Kim bilan uchrashishni xohlaysan? Onam bilan. Kichkinaligimda, chaqaloqligimda ayam meni tashlab ketgan. Nimaga o'xshatasan onasiz yashash? Mehr yo'q. Kim bilan yashasam, bilmaysan, mehr yo'q. Lekin yaxshi insonlar ko'p-ku. Ular onamdek emas. Onang seni ko'rgani kelmadimi? Yo'q, kelmas. Onamni bir marta ko'rsam yetadi. Mashina Allohdan so'radi. Onang seni videoda ko'rsa nima degan bo'lardi onangga qarab? Onamga qarab, nega meni tashlab ketgansiz deb so'rardim. Men shuncha yomonman deb so'rardim. Nega kelmayapsiz deb so'rardim. Yomon ko'rasan deb so'rardim. Agar onam topib bersangiz, sizga butun umr duo qilaman. Onang qayerda bo'lishi mumkin? Bilmayman. Onam uchun har narsaga tayyorman. Pasporting oldindanmi? Kimni ko'rishni xohlarding? Balkim bir hozir. Yo'q, dunyo hayotida so'rayapman, Charas. Charas, onang orqangda turibdi, yashil gumbaz tagida. Bir kun onamga qaytaman men o'zim sekin aytaman. Omadsizlik yori demang, yo'lidan toydi demang. Men yomon, siz yomon bo'lmang. Muhabbatim sarson bo'ldi, ko'ring rangim samon bo'ldi. Kuyganlarim onamga aytmang. Siz meni yomon demang, ko'z yoshlari yolg'on demang. Gunohimga gunohkor bo'lmang. Muhabbatim sarob bo'ldi, ko'ring rangim samon bo'ldi. Kuyganlarim onamga aytmang. Yig'lab artaman, artaman, artaman. Ko'z yoshim sekin artaman, aytaman, aytaman, aytaman. Dunyo yukin qanday men aytaman, artaman, artaman, artaman. Ko'z yoshlarim sekin artaman, o'zim sekin aytaman. O'zim qanday dard aytaman, bilaman, bilaman, bilaman. Meni dardim unga ko'p bo'ladi, qaytaman, qaytaman, qaytaman. Bir kun onamga qaytaman men o'zim sekin aytaman.